Bocha bocha. A bu takeler esa 1200 so'mdan bo'lgan. 1300 shidagdan. Maqsad bozor g'alsa, yurib peshtar giftagim ya hafta pesh. A baro bo'sha 1200 shidagi. Yo bozor g'alsa. Ana u ajinacha 750, 750 bo'lgan. Nola 1300 dan bo'lgan 1300 shidagi. Bozor boryapti. Qo'zilar 1700 dan. 18,5 savdo bo'ldi. Mo'li xidmay hajdayning furuxtim maqsad narx navoni ko'rsatayin dedim-da. 1850 so'mga satdiq. Mana shu mamam oldi. Hisoblayapti. 1850 furuxtim. Nechidan dedi? Nechidan deyapsan? 3,5 hazor somoni yuksak. Maqsad ajoyibot qo'shqarlar. Bozor nechi qildi? Bozor arzon so'rayapti. Necha? 2,5 so'm. 2,5 hazor bozor kursi deydi. 2,5 ming so'rabdi. Abdulaziz? Qo'shqar zo'r qo'shqarlar. Bunisi ham, unisi ham. 2,5 hazori kursisaymi? Qo'shqaroy ajoyibot. Mol bisyor daromadagi narx va fikrim arzontar ay peshda. Sal arzonroqday ko'rinyapti. Ana bu takelar 2000 so'mdan deyapti. Yana muomalasi bor, lekin hammasi katta-katta qurbonlikka. Nomeringni aytib qo'yayin, telefon qiladilar. Ha? Bozor nechi qildi shular juma? 17 18. Hafta hajda kursida. Sota. 2000 somoni bu muomala dorasi. Nechi deding buni? Bozor nechi qildi? 6,5 hazor somon. 6,5 hazor somon bu muomala dora megan. 6,5 ming. 3000 somon deydi. 3000 somon bo'lsa 25 kursisa. G'unojincha ana isha 45 megan g'unojini 4000 bozor qildi deydi. Mana bunisini 2,5 so'rayapti. Maydachalar qancha? Maydachalar 4000. Ular buni 2,5. 2,5 ular 4000danmi? Buqachami bular? 2,5 hazori mayda mayda buqacha. Vayosh 4 hazori. Mana buni 2,5 so'rayaptilar. Ana usi 4 hazor, 4000 qilibdi bunisini. Nechi qildi bular bozor? 21 dan so'rabdi. 22 pul kursida. Ana unajina har dusha ay 15 hazor gardonday so'yibish. So'yibish ya kamesha nav guf. Hangisi hangisi? Müslüman mı bu kadar bunu yeter. Nechiga oldingiz? Versem var dedi. 7,5 mingdan qaytardim deydi. 7,5 hazor somoni naduday. Har disham nima edim? Sortavoy aymega. 15 hazor bozor kadmega. G'unojinay har disham va fikrim voni kadagi ay bu. 5 ming oldingizmi? Ha. Xunajin ekan 5 ming so'mga olibdi. Qanday yo'lama? Ajoyib. Ne bo'ldi? Ha? O'tirman vaqtindan. Ko'k qancha bo'ldi? Nechidan? Nechidan qaytdi? Hech gashtay narxi Ana eri 5000 somon girdi. Xunajinni 5000 so'mga oldim. Nechi bo'ldi? 12. 12000 sat girdi. Чанд сум aka? Aka, baxtim aka. Sat foydasidan adosa. 100 million metr надо aka. Ey, 200 sum shabigi bitta shavuqi. Aka, baraya mol xatam qilib qo'ymayapman. 12 200 girsa ina basтай 100 сум foyda bilsa ne girsa. Расчётотона бигирен молгир бошен, мол фурӯхтанӣ бошен. 12700 ga oldim deydi. Hech so'm foydasi bermayapti. Ana bunau 5000 ga oldi. Xunajin 5000 girib xunajincha. Nechi so'm bu nasrdan ha? 7,5 hazor somon bu muomala дорад. Bozor bilan siqildimi? Bilan siqildimi? Bilan so'radimi? 67 so'radi. 67 bozor kursi. 6700 bozor so'radi. 7,5 ming deb turibdi. Savdo дорад. 9,5 hazor somon gitsak, 9,5 deyapti. 8 ming bozor turishsa. 8,5 ming bozor so'rayapti. 8,5 hazor kasa. Joy meshidagish 9,5 gitsa. Nechiga oldingiz buni? 87. 87 ming oldim. 87 savdo shuday. 87 ga oldi baqqani maqsad. 8700 somon, 8700. Peki yaxshi buqa ekan. Ha, Nechta bor deydi olmay. 87.